Assalomu alaykum qadrdonlar. Efirda Qalb satrlari onlayn radio loyihasi va mikrofon qarshisida men dildoshingiz Go'zalbegim. Bugun loyihamiz xonadonlarimizga mehr va sog'inch satrlarini olib kiradi. Bugun mana shunday chiroyli kunlarning birida o'zining suyangan tog'i, jondan aziz ukasining shukrona kuni bilan tabriklash niyatida bizga murojaat qilgan mehribon opaning dil izhorlarini sizga yetkazgimiz keldi. Bugun aziz insonimiz Hayitboy akaning tavallud ayyomlari. Bu go'zal tabrikka nafaqat jondan aziz opangiz Barno opa, balki sizni yaxshi ko'rguvchi butun mehr armiyasi bo'lgan singillaringiz Ra'no, Shohista, ukangiz Saidbek, shirin qizaloqlaringiz Sitora, Kumush bibi, Mohinur, Shodiya hamda vafodor ayolingiz Sojidaxonlar ham jo'r bo'lishmoqda. Keling, barcha yaqinlaringiz nomidan yo'llangan mana shu go'zal qalb satrlarini sizga o'qib eshittirsak. Assalomu alaykum mening uchun qadrli, aziz va mehribon bo'lgan ukajonim. Bugungi tavallud ayyoming bilan seni chin yurakdan muborakbod etaman. Ilohim, umring uzoq, yoshing ulug', rizqing hamisha barakali bo'lsin. Ota-onamizning, oilamizning va biz kabi jigarlaringni baxtiga hamisha sog' salomat bo'l. Nimaiki pokiza orzu-niyatlaring bo'lsa, Allohim barchasini ro'yobga chiqarsin. Kelinimiz, jufti haloling Sojidaxon bilan qo'sha qarib, go'zal qizaloqlarning baxti kamolini, rohatini ko'rib yurishlik nasib qilsin. Kelajakda birgalikda chiroyli safarlarga chiqib, hoji ota va hoji ona bo'lib yuringlar. Yuzingiz hamisha yorug' bo'lsin. Allohim seni o'z panohida asrasin. Safarlaringiz bexatar bo'lib, har doim oilangiz bag'rida sog'-omon bo'linglar. Bugun nafaqat sening, balki oilamizning ham shukrona kunidir. Hayitboy aka yana bir bor qalb satrlari loyihasi hamda sizni jonidan ortiq ko'rguvchi barcha jigarlaringiz nomidan shukrona kuningiz muborak bo'lsin deymiz. Umringiz uzoq va mazmunli o'tsin. Baxtingizga ko'z tegmasin. Salomat bo'ling. Ko'ksim to'la armon eriydi. Quchog'imga bosganda mahkam. Sendek axir kim g'amim yeydi? Menga sirdosh, jigarim ukam. Dunyo ishin qo'ygin bir chetga, to'lmas sira shundayin birga. Bugun borlar, bo'lmas ertaga. Dardlashaylik, sirdoshim ukam. Ming bor shukr borliging uchun. Hol so'raysan, bormi deb opam. Men g'amlarga botayin nechun. Sen yonimda, darmonim ukam. Yurishlari biram shirin boshqacha, tashlanadi qaramagan ko'zgacha. Mana bitta erka uka, seni ko'rsam qolmaydi g'am. Boquvchisi otamni ham onam. Mana bitta opam, jonim jon opam. Uyimizni malikasi xon opam.
senda bor